Xuftondan keyin meni olib ketdilar. Qora aka, kelinimni topib bo'lmayapti, bir dam solib qo'ysangiz deb. Keyin bordik, kirsak, haqiqatdan kelin o'rnidan turolmaydi. Biz borishimiz bilan boshini ko'tarib o'tirdi. Keyin dam sola boshladik. Birozdan keyin kelin yig'lashni boshladi. Nega yig'laysiz? Tinchlikmi desam, tinchlandi. Yana o'qiy boshlasam, yana yig'lashni boshladi. Nima gap axir, kelin, nima bezovtachilik? Adamni chaqiraylik, iltimos, dedi. Ya kun kech bo'ldi, ota onangiz bezovta bo'ladi. Tinchlandi. Yana biroz o'qishni boshlasam, yana yig'lashni boshladi. Iltimos deb turib oldi. Adam kelsin, iltimos, kelmasalar bo'lmaydi, dedi. Uzoqmasmi desam, yo, ikkita ko'cha narida ekan, telefon qilishdi, darrov yetib keldi. Kelgandan keyin ota bola quchoqlashib, o'pib, peshonasini o'pib, keyin kelinni chehrasi ochildi. Keyin aytdim, sizni so'rab qo'ymadi bu, otam kelsin, adam kelsin deb. To'g'ri, shunaqa, qora aka, dedi. Bu qiz meni ko'rmasa, uzatgunimga qadar ichki qolardi. Onasini ko'rmasa, esiga kelmas edi. Mani ko'rmasa, ichki qolardi. Shunaqa bir mehr berib katta qilganman-da, o'zi bitta qizim bor, qora aka. Bu tillo qizni o'zim katta qilganman. Mani ko'rmasa, shunga mani so'ragan, dedi. Qarang, yonida eri o'tiribdi, ikkita o'g'ilchasi bor ekan, qaynota, qaynona otam kelsin deb o'tiribdi. Ota kelgandan keyin ko'ngli to'ldi. Keyin xotirjam bo'ldi, keyin yuziga kulgi keldi. Qiz shunaqa bo'ladi, akalar.